Biz bize tez rafki kettik. Bu avtomobilimizde ayı 92 yakılığısı da polnik bak kılıp uğramızı. Avtomobil elektro energiyası da 60 kilometreden aşırmazdan hareketlensek, kaç kilometre yürüyüşümüz mümkün? 2 litre yakılığı sarfını elektro energiyası gibi boşaltı beri oldu. Topçili yumuşak avtomobiller bilesine süzüp yürüdü. 5 minuttan beri bize tırbantlıktanız. Pro bo'lgan masofani bosib o'tib, yoqilg'i quyish shoxobchamizga yetib keldik. Konditsionerini yoki pechkasini o'chirmasdan harakatlansam, nima yoqilg'i sarfim ko'tarilib ketadimi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, barchaga xayrli kun. Mana havo harorati juda ham past bo'lishiga qaramasdan biz sizlar uchun Isuzu Max gibrid avtomobilini test sinoviga olib chiqyapmiz. Bu avtomobilni videorolikini chiqarganimizdan keyin juda ham ko'pchilik insonlar rostdan ham bu avtomobil shahar sharoitida 5 litr yoki 4 litr yoqilg'i sarf qiladimi? Qanaqasiga bunaqasi bo'lishi mumkin emas degan kelayotgan mijozlarimizga aynan ushbu avtomobilni hozir yoqilg'i quyish shoxobchasiga kiramiz. 0 zapravkadan pistolet otgancha to'liq yoqilg'ini to'ldirib, shahar ichida harakatlanib va yana pistolet otgancha sizga to'liq informatsiyasini beramiz. Bizdan uzoqlashmanglar, e'tiboringiz uchun rahmat. Biz bo'lsa tez drivga ketdik. Mana hurmatli obunachilar, yoqilg'i quyish shoxobchasiga keldik. Bu avtomobilimizni AI 92 yoqilg'isida polnik bak qilib uramiz. 50 km masofa bosib o'tib, yana xuddi shu zapravkaga qaytib kelamiz. Marhamat. Mana hurmatli obunachilar, test drive uchun mo'ljallangan avtomobilimiz 60 km yo'l masofa bosgan. Hozir bu avtomobilda shahar sharoitida 50 km masofa bosib o'tib, aynan qancha yoqilg'i sarflayotganini tekshiramiz. Hurmatli obunachilar, juda ham ko'p savol tug'ilishi mumkin. Bu avtomobil elektr energiyasida 60 km'dan oshirmasdan harakatlansak, qancha kilometr yurishimiz mumkin degan savol sizni qiziqtirishi mumkin. Avtomobil 60 kilometrgacha tekis harakatlanib ketaversangiz, yuk qonadagi 2 kilovatlik litiy-ionovi akkumulyatorlarimiz bor. O'sha akkumulyator quvvati 35-40 kilometr masofagacha yetishi mumkin. Siz aytishingiz mumkin, u tugagandan keyin, demak, yana avtomobil rasxod to'plovasi ko'payib ketar ekan deb. Yo'q, hurmatli obunachilar, noto'g'ri tushunmanglar. Qaranglar. Avtomobil 1-chi, 2-chi, 3-chi skorsgacha eng ko'p yoqilg'i sarfini amalga oshiradi. Chunki avtomobil o'zini gavdasini tortib olguncha ancha-muncha yoqilg'ini sarflab yuborish mumkin. A bu o'sha yoqilg'i sarfini elektr energiyasiga bo'shatib beryapti. Benzin dvigateli emas, elektr dvigatelini qo'zg'atib berayotganining hisobiga bu avtomobil yoqilg'i sarfi anchagina kam bo'yapti. Chunki past oborotlarda 1,5 metrlik hajmga ega 190 ta ot kuchi mavjud bo'lgan bu dvigatelimiz o'zini xoda orqali plavni harakatlangani uchun yoqilg'i sarfi ham anchagina tushib ketadi. Bu avtomobilda siz yo'lda harakatlanib ketayotganingizda bitta narsani sezishingiz mumkin. Avtomobil hadovachasi juda ham yumshoq. Hozir erkalab, maza qilib yuribdi. Ko'pchilik yumshoq avtomobillar bilasizlar suzib yuradi, lekin bu avtomobilda bunaqa narsa yo'q. Maza qilib uzoq masofalarga harakatlanib ketsangiz, har tomonlama plusda. Ha, aytmoqchi, inobatga olib qo'yasizlar, biz avtomobilda 2 kishi bo'lib harakatlanib ketyapmiz va xalqimizga yaxshi tanlov bo'lsin deb bu avtomobilga 95-chi markali benzin emas, balki 92 markali benzinni qo'yib, bu avtomobilda test jarayonini amalga oshiramiz. Shahar markazida mana yana tirbandlikka uchradik. Bort kompyuterimiz 6 litr yoqilg'i sarfini ko'rsatmoqda va biz yana elektr dvigatelda harakatlanib ketyapmiz. Mana shunaqa probka davrlarda bizga elektr motorimiz ancha asqotadi-da. Yoqilg'i sarfimizga ham, dinamik ko'rsatkichlariga ham jin ketasizlar. Hech qanaqa ortiqcha tovushlar yo'q. Maza qilib komfortni gaplashib ketsangiz bo'ladi. Qaranglar, avtomobilning shumkasi ham juda ham a'lo darajada ishlanganligi ko'rinib turibdimi? Atrofchakida mana katta-katta yuk mashinalarining dvigatelidan qanaqa ovoz chiqishini bilasizlar-ku. Ham avtomobil ovoz chiqmayapti, ham tashqaridan ovozlar umuman eshitilmayapti. Tormozni bosmasdan avtomobili o'zini to'xtatsangiz, rekuperativ to'xtash evaziga kolodkalaringiz umrini ham ancha uzoq qiladi va o'ziga qo'zg'alish uchun yetadigan elektr energiyani ham sarf xarajatlari asosida avtomatik tarzda yig'ib olaveradi. Bu avtomobilda biz shahar sharoitida harakatlanib ketyapmiz, ishonasizlarmi? Hammani ko'zi bizda. Chunki avtomobil tashqi ko'rinishi ham anchagina jozibakor ko'rinishga ega, ayniqsa orqadagi 2 qavatlik mono qoshiq butkul shuncha mana mashinalar orasida bitta bo'lib biz ajralib turamiz.
Ve yine bir tanesi, avtomobil içki salonunda işletilgen materyaller sıfatı cüddeyem alo derecede. Kattık, arzon plastik degen narsani eşik apşifkası deyem, tarp etkiler deyem, umman uçuratmayısız. Rulumuz ham teleskopik tarzda tepege, pastge boşkarladı. Faralarımız avtomatik tarzda, dvorniklarımız ham xuddi shu. Ve bir tanesi, acoy funksiyası bor. Yomg'irli sharoitlarda agar da bu avtomobil siz harakatlansangiz yoki da tashlab ketsangiz ko'chalarga, avtomobili avtomatik tarzda lyuki ochiq bo'lsa lyukini yopib yuboradi yoki da oynalarni ko'tarib olish xususiyatlariga ham ega. Hurmatli obunachilar, baxtga qarshi juda ham katta tirbandlikka uchrab qoldik. Qaranglar mana. Salkam 45 minutdan beri biz tirbandlikdamiz. Hamma bir-biriga yo'l bermaydi. Sal haydovchilarimizdan iltimos qilib qo'ygan bo'lardim, bir-birimizga o'sha sal madaniyatliroq ko'chada harakatlanishni. Biroq-biroqga yo'l bermaydi, mana qaranglar. Urus. Baxtga qarshi naq mana 45 minutdan beri mana turibmiz, yoqilg'i sarfimiz hozir yoqilg'i ko'rsatmayapti, chunki biz hozir hali ham elektr energiyasida harakatlanib ketyapmiz. Tasavvur qilinglar, 45 minut sizlar benzin dvigatelida probkada qolib ketdinglar-da. Qancha yoqilg'i sarflab olish mumkin. Eh, ham mayli endi. Nima deymiz? Hamma bizga insof bersin. Hurmatli obunachilar, mana salkam 50 kilometrdan ko'proq bo'lgan masofani bosib o'tib, yoqilg'i quyish shoxobchamizga yetib keldik. Endi avtomobilni qancha yoqilg'i sarf xarajat qilganini aniq ko'rsatkichlar bilan sizlarga dalillar bilan ko'rsatamiz. Mana hurmatli obunachilar, hayajonli daqiqalar, salkam 50 kilometrdan ko'proq masofani bosib o'tib, xuddi shu yoqilg'i quyish shoxobchasiga kirib keldik. Endi batamam avtomobilini to'ldiramiz. Okay? Polniy bak. Pistolet otgancha quyasiz-da. Mana hurmatli obunachilar, o'zingizlar guvohi bo'ldinglar. 50 kilometrdan ko'proq masofani shahar sharoitida bosib o'tdik. Avtomobilimiz 2 litr yoqilg'i sarf qildi. Sizda yana savol tug'ilishi mumkin. Avtomobilda men konditsionerini yoki pechkasini o'chirmasdan harakatlansam, nima yoqilg'i sarfim ko'tarilib ketadimi? Gibrid sistemasi ishlamaydimi degan savol sizni qiziqtirishi mumkin. Ha, albatta, avtomobil siz konditsionerini yoki pechkasini ishlatib qo'ysangiz, dvigateldan kuch olib ishlaydi, pechkasi ham, konditsioneri ham. Faqatgina bitta yaxshi tomoni bor. Avtomobil 50 ga 50 ishlaydi. Masalan, qanaqa? Siz avtomobilni qo'zg'alyapsiz, avtomobil 100% benzin dvigatelida nagruzkada qo'zg'olmaydi-da, aksincha elektr dvigatelini yordam tarzida ikkalasi juftlikda harakatlanib, yoqilg'i sarfini anchagina kamaytirish uchun birga ishlaydi gibrid sistemasi bilan birga. Shuning hisobiga avtomobilda siz konditsionerni yoqib yursangiz ham, pechkasini yoqib yursangiz ham 1-2 litr farq qilishi mumkin. Yana ham endi o'zingizni haydashingizga bog'liq ko'p narsa. Balkim siz dinamikani ko'proq xohladirsiz, chunki bu avtomobil dinamika zavqini ham sizga maksimal darajada bera oladi. Ta'kidlab o'tganmiz, bu avtomobilni Malibu 2 Premier bilan ham yonma-yon birga bir qo'yib ko'rganmiz, avtomobil qo'zg'alishda va birinchi oborot olishda, ya'ni dinamikada aynan Premierni anchagina ortda qoldirgan. Xullas, akalar, maslahatimiz bu avtomobilni olib sizlar bir deganda ikki quyonni urishingiz mumkin. Ham elektromobil sohibiga aylanishingiz mumkin, ham benzin dvigateliga ega avtomobil sohibiga bo'lishingiz mumkin. Xullas, to'liq ma'lumotda avtomobil o'zingiz haydab ko'rsangiz ham bilasiz. Haydovchisi yumshoq, salonlari keng, qattiq, arzon plastik yo'q, haqiqiy zamonaviylikdan tashqi ko'rinishi ham, ichki interyeri ham bir xil sizni quvontirishi tabiiy holat. Xullas, bu yog'i xulosa, o'zingizdan yoqilg'i sarflarini ko'rdingiz, dinamikasi anchagina kuchli, bu albatta sizni qoniqtiradi. Haydovchilari ham yumshoq, qolaversa Yaponiya texnologiyasi asosida ishlab chiqariladigan bu avtomobillar rasman O'zbekistonga kirib kelib, o'zimizni bozoriga egallamoqda. Salomat bo'linglar, inshaalloh yaxshi kunlarda ko'rish barchamizga nasib qilsin.